Шумоизоляциясini ham urib berdik. Tahir sobiq klientlaridan birisini uyine yana bir gigant darvozani o'rnatib berdi. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Tahir Kovka. Tahir Kovka navbatdagi gigant darvozani o'rnatdi. Bu darvozamizni balandligi 270, eni ham 270 ni tashkil etadi. Darvozamizda qalinligi 201lik, 1.7lik qalinlikdagi profillardan foydalanganmiz. Штамповка si 1.2likni tashkil etadi. Ko'rib turibsizlar, darvozamizni обналичка lari o'zine xos, mos bo'lgan holda chiqdi. Egasini xohishiga ko'ra o'zlarimiz ham ozgina ideya kiritdik. Турецкий yaxshi qullablardan 5 kilit original sara kilit замок lardan qo'yib berdik. Шумоизоляциясini ham urib berdik. Ichlar ham yuzini ichki bo'lsa, ich ham shunday işte штамповка лист dan urib berganmiz. Darvozamizni o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar. Kimga shunday sifatli darvoza, eshiklar kerak bo'lsa, bemalol Tahir Kovkaga murojaat etishlaringiz mumkin. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz.